Kelinlik uyida tinchligin topmay, ko'z ochib ko'rgani eriga yoqmay, visol qayig'idan hech qancha oqmay, eri sabab uyga qaytgan ayollar, dardini suvlarga aytgan ayollar. Aybimi ayolda omad bo'lmasa, xipchabel qomat bo'lmasa, otasi ortidan daromad bo'lmasa, kuyovning o'ngida shayton xayollari, shu sabab eridan qaytgan ayollar. Dardini aytmasdan ichiga yutib, o'zga bir shahzoda kelishin kutib, nozik bilagiga ko'z yoshin surtib, tunlari uxlolmay yotgan ayollar, taqdiridan ensasi qotgan ayollar. Yoriga bir bora quloq tishlatib, yori ham bir kecha kunduz ishlatib, umr bahorini qishda qishlatib, ayol degan tamg'a bosgan ayollar, yoshligini dorga osgan ayollar. Baxt so'rab joy namoz tushmas qo'lidan, qochmoqchi bo'ladi hijron cho'lidan, tutmoqchi bo'lib baxtning qo'lidan, eridan dard jafo topgan ayollar, ertagidan itlar qopgan ayollar. Ortidan kuladi do'stu devona, o'zini uyida o'zi begona, hattoki tushunmas otayu ona, yori kutib ko'zlari giryon ayollar, armoni yor bilan oshyon ayollar. Beva ham kimningdir arzandasidir, Xudoyimning suygan bir bandasidir, bu ham bir hayotning achchiq xandasidir. Qo'shnisin jirkanib turgan ayollar, uyida berkinib yurgan ayollar. Qizini to'yiga aytmas ammasi, tul doya yarim qilar hammasi, umrbod o'chmasa kerak tamg'asi, shunda ham Xudoga solmas ayollar, qizlarni to'yiga bormas ayollar. Dunyoda hech kim bo'lmas u tomon, dunyoga kelganiga bo'lar pushaymon. Dunyoda sirdoshi bo'lmasa yomon, qalbi uchun qabr qurgan ayollar, hijron bilan davr surgan ayollar. Taom bedarmon, quvvat yo'q belda, homila tug'ilmay kiradi yerga, aybini ag'darmay aybdor erga, qaynonaga yomon bo'lgan ayollar, shunda ham er tomon bo'lgan ayollar. Bolasiz beshik tebratib tunda, xayolda allalar aytadi kunda, Xudoyim ol qulim devorsa shunda, baxt topish hech gap emas ayollar, bir ketsa qaytib kelmas ayollar. Yangasi chollardan kuyov topadi, xotini borlardan kuyov topadi, eshitib ko'ngliga og'ir botadi, taqdir o'yinidan hayron ayollar, eri sabab umri vayron ayollar. O'zini chalg'itib kitob o'qiydi, gohida g'amgin she'rlar to'qiydi, tunda yozib tongda o'zi o'qiydi, she'rlari o'zidan ortmas ayollar.